Eng achinarlisi o'tkazilgan reyd tadbirida avtotransport vositasini tegishli hujjatlarsiz foydalanish man etilgan gaz balon o'rnatib buning ustiga mas holatda boshqargan haydovchi aniqlandi. Men sizni gumon tariqasida tekshirib ko'rish uchun o'zimizda xizmatdan foydalanish uchun berkitilgan Alkostop 8000 GS apparatni gumon tariqasida tekshiryapman. Trans vositasini yo'l harakati qoidalarining 7-bandiga asosan tegishli hujjatlarsiz boshqaryapsiz. Ushbu qoida buzarligiz bo'yicha belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman deb. Keyin trans vositasiga mana o'rnatib, hozirgi kunda trans vositasiga o'rnatib foydalanish man etilgan turdagi kapron balon o'rnatgansiz bo'ldi. Tushunarlimi? Mana. Mana. Belgilangan norma var. O'sha norm belgilangan norm me'yorlardan baland chiqsa, Alkostopda tekshiriladi. O'sha paytda apparatimiz tekshirgan xulosaga qarab qaror qabul. Tushunarlimi? Chuqur nafas oling. Cho'chimang, cho'chimang, xavotirlamang bu. Yoshingiz ulug', mana chuqur nafas oling. Bojon, nima xulosa qarab turamiz. Alkostop 8000 GS apparatda chiqqan xulosa bo'yicha ushbu trans vositasi haydovchisiga alkogolda mast holatda aniqlangani uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, ushbu trans vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga olib borib qo'yiladi. Mast trans vositasi orqali. Tushunarlimi? Trans vositasini boshqarishda spirtli ichimlik ichmasdan har doim hushyor holatda hujjatlarni yoningizga olgan holatda boshqarishni so'rab qolamiz.